azlar maxsus YouTube'dagi muxlislarimiz uchun juda ham katta bir 2 soatlik loyiha qilmoqchiman. Ya'ni Afrikani Mauritaniya degan mamlakati bor. Hali O'zbekistondan birorta samolyot yo'lga prima uchmagan. Mauritaniyaga uchamiz va Mauritaniyadagi bo'ladigan 7 kunlik safarimizni 2 soatga joylaymiz. Demak, Mauritaniyaga qarab ketdik. Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head. Pasta kıvaka dil var. Korkunçlu yürü aldı yaptı. Hey! Bas! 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 Kırım mı yaşıyor mu? Hasta kim kuram? Bu zaman aşağı sketerdi, tapçantı olardı. My name is Abdurrahman Yok, barıp kuramız mı? Azlar Mauritaniyaga alhamdulillah birinchi kunga keldik. Shofirimiz buyurmang. Ali, voy, Ali beshtasha. Gap bo'lishim kerak emas. O'zbekga o'xshaydi, sal qorroq ekan bir. Ali, bas lagaj. Ha, yeah. You are going to. Ha, okay. Lagaj is one. Bagaj bunga qo'yar ekanmiz, unda ketar ekanmiz. Davom etamiz. Lekin bagajimizda oziq-ovqatlarimiz ko'p. Açığı mamda fayın gül pullardan ehtiyat boluş gereği, her kıl nasara boluş mümkün. Anşı bizi şopper sap kinal gengi okşay için, kısan kılay. Boz! Da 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 da. Hoş geldin evlen hoş akarıylar. It's for you. Bravo, bakti bu kolam. Mehmonxonaga joylashib oldik. Ana endi esa Mavrikini bomba joylarini sizlarga ko'rsatishga safarga yo'lga chiqdik. Bizning haydovchimizning ismi Ben. Mr. Bin emas, Mr. Ben. Mavrikida birinchi navbatda nima deymiz? Ko'chalari ozgina yoqmadi. Nimaga deysizmi? Qaranglar. Bir tomonlik yo'l. Mavrikida abgonka bo'lmas ekan. Asosan mana shunaqa yo'l. O'rtada bitta chiziq qolsa bosish mumkin emas. Shu uchun har qanaqangi probka bormi turishimiz kerak. Hech kim birortasi signal chomaydi. Hayda hayda dam badam. O bravo bravo. One more. Hayra hayra dam badam. Hayra hayla dam badam. Oromi jonim san mani. Oromi jonim san mani. Oromi jonim san mani. Bravo! Bo'ladi, o'rgatyapmiz buni ham. Perfect. Perfect. Good. Good. It's an Uzbek so popular song. Thank you. Together. Gayra gayra dam badam. Oromi jonim san mani. Va yana bir narsa, birinchi kelgan kunim bilmasdan shopirda o'rniga o'tirib olishimga ozgina qoldi, chunki bu yerda xuddi Hindistonga, Angliyaga, Tailandga o'xshab haydovchi o'ng tomonda o'tirar ekan. Sarguzashtlar sari ketdik. Ketmasda baza qilib o'qib turnovka qilib ketishi mumkin, lekin baribir qoyil qolish kerak. Liverpool akademiyasi kichkinagina orolcha Mavrikida. Biz junglalar oralab borayotgan joyimizga boryapmiz. İnşallah bu bizi bir oyoqqa bir yoqlik plantatsiya, plantatsiya fermaga ish qilib, pasportimizni olib qo'yib topshira olmasa bo'ldi. Ben. Yeah. It's okay. Very good. Go to adventures, yeah? To adventure, yeah. Pasportimizni olib qo'yib topshira olmaysan plantatsiyaga, shakar pakarga? Yaxshi kontent olish uchun qayerlarga va nimalarga bormaysan, qo'l urmaysan? Quloqlarimiz bitib, zo'rg'a nafas olib kelyapmiz. Qarang, shu joyda ham mana shakar qamish. Sugar, yeah, this one. Sugar. Shakar qamishlar, hamma joyda. Tog'lar, cho'l biyobonlar. Biz mehmonxonamizdan chiqqanimizga taxminan 1 soatcha bo'lib qoldi. Yo'l yurib, yo'l yurib, yo'l yurib kelyapmiz. Uzoq, uzoq.
uzoq go'zal joylarga yomoni bo'ladi degan hozir. Assalomu alaykum maysi. Bekistan. Okay. Azar har bitta odamni ism, familiya, nomi, manzili, adresi kiritilar ekan, nimaga xudo ko'rsatmasin biror narsa bo'lib qolgidek bo'lsa, bular kimga aloqachiga chiqishi bilishi uchun va qo'l qo'yadigan narsalari bor. Haligi har xil narsadan o'zim sakra olmayman, tasha olmayman, yuragim yaxshi, hamma joyim yaxshi degan narsalari bor. Shunga qo'l qo'yib chiqish kerak. Mashallah, qareylar, Mavrikiyada muslima singillarimiz o'tiribdilar. So beautiful. I pay. Yes, my name is Abdurrahman. Hey, bular kim endi otami? Mashallah. You know my name, huh? 21,000 bir. Okay, 21, ha? Yeah, yeah, first time in Africa. Good. Good. Ochig'iman pulli joylarni kesib tashlasan. Delster, eslab qo'yinglar bu narsani. Bu bizning homiyimiz. Uzbekistan. Erbol. Ko'p pul berib yubordik lekin. Taxminan 2 kishiga bugungi hamma sarguzashtlarimiz uchun $500 pul to'ladik. Uchirib tur, ishtonim bog'lab olay. Mana qarab tur, ishtonim kiyib olay. Karoche, bir narsa bo'lsa, men javob bermayman. Ana, qo'l qo'yishni ham ko'rdinglarmi? Jinnis qo'l qo'yishdi. Hello, assalomu alaykum, brother. How are you? Oh. Thank you, boss. Good. Xalas. Biz endi kiyinamiz, o'ziga mos. Aytganimdek, chunki qo'rqinchli joylarga ketyapmiz. Bu joylarda o'zini o'zi ehtiyot qilish kerak. Okay. Yep, bo'ling. Ko'rasan nima bo'lyapti? Erbol xursand bo'lmasa, seni ham kintirishadi hozir. Voy voy voy, qisib qo'yding. Boshqa tomonga qarab tur kamerani. Boshqa tomonga qarab tur. Okay, endi bo'ldi. Mor. Nima qilyapsiz? Qabul qiling. Mana do'stim bilan ketyapti, sarguzasht qilgan, hozir mashinaga o'tirib, qayerqadir ketar ekanmiz. Ish qilib, sog' omon qaytaylik. Sog' omon qaytgan bo'lsak, bu video chiqadi, bo'lmasa chiqmaydi. Azar, Azarni ko'ryapsizmi bechora? Futboldan ketdi, yaqinda xayrlashdi. Qaranglar. Azar! Yaxshi bo'lsanmi? Da. Azar lekin juda ham ko'p jarohatlar olardi. Lekin bari gullagan payt Chelsea da bo'ldi. Azar deganda hamma Chelsea ni o'ylaydigan bo'ldi. Azar o'zim hamcha braziliyalikda. Ha. Mayli, sarguzashtni boshladik. Biz hozir mashinada tepaliqqa chiqib ketamiz va u yerdan bizni trosga bog'lab pastga qarab otib yuborishar ekan. Birgalikda endi ko'ramiz nima bo'lishini. Uzoqda ko'rdim, kattaligi 100 yoshli toshbaqalar bor ekan. Va mana bu yerda qanaqadir xo'rozlar ham yuribdi. Tushunmadim. Hozir bizni 20 metr joyga olib keldi. Xolosmi bular? Mashinaga o'tirgizib tushunmadim. Pishkom kelsa bo'lar deb aytgan. Mashinaga olib kirib tushiradimi hozir mashinada? Tepaga ko'tarilamizmi qilib? Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Tepalikka chiqamiz, ha. Mana qo'yladim, hozir 20 metrga olib kelib qo'yib. Alles lafım kula. Uy, bunu qaraylar ey. Biz hozir bilmayman 1.5-2000 metr pastlikka mashinga osilib tushamiz. Ish qilib tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Nima uchun qilyapsiz bilasizmi? Nafaqat o'zim uchun. Sizlar ham mazza qilib sarguzashtlardan hordiq chiqaylar uchun qilyapsiz. Sog' bo'lasiz.
boshlayapmiz. Okay, starting. Are you ready? 3 tane aldın albatta Delsir içkeri. Qoni foyda. Quvvat beradi. Yurakni tozalaydi. Chaqaloqlarga ham, homilador ayollarga ham, hattoki emizuvchi ayollarga ham mumkin. Delsir. Yes. Nimadir bo'lyapti. Lekin bora mana shu tepadagi trosdan tushib keldik mana shu tush ko'rib qaraqatdan tushib kelganimiz. Ochig'i ozgina ko'ynim aynib ketdi. Ozgina qo'rqdim ham desak bo'ladi, lekin duh bor, baribir duh baland. Endi yangi sarguzashtga qarab yo'l olyapmiz. Qanaqa sarguzashtligini bila olmadim. Bu ish qilib qayerdir ketyapmiz-da. Endi biz velosiped uchgani kelyapmiz. Bu oddiy velosiped emas. Bu osmonda uchadigan velosiped. Buni ko'ryapsizlarmi? Bitta narsani aytaman. Men butun O'zbekistonni 4000 kilometrdan oshiq joyi velosipedda aylanib o'tganman. Hamma viloyatlarni sayohat qilganman. Lekin bunaqangi osmon falakdan uchib o'tmaganman. Bu birinchisi. Qalaysan kim? Ey, bunaqasi bo'lmagan hali. Ooo, kalesare! Yürü, tezleşme, tezleş! Sağol, bence tezleş! Hop, pasta krokodil var! Ooo, çık etse kenarımızı koramız! Pasta krokodiller! Afrika'mızı Afrika! Hakikaten, bu Afrika, halik başkaç Afrika iken. Halik yenimeydi. Çoğulu bir yaba olmaz. Sağol, kokalarımız ağır bana, krokodiller, kuşlar. Horozlardı, karı, horozlardı, korsat, horozlardı. Ha, toxtamadı yaptı, haydadı yaptı. Tezlashib ketdik. Yetib olver bo'l. Azizlar, bu shunchaki go'zal, shunchaki naslajdeniye, shunchaki hayotdan lazzatlanish. Bitta gapda, mazza qilib yashash kerak. Sayohat qiling, sayohat qiling. Ko'ngilni ochadigan ham sayohat. Dunyoni g'amlarini esdan chiqartiradigan ham sayohat. Umrimda bunaqa velosiped haydamaganman. Mana singlimiz bizni kutib olishdi. Mazza qiling-a azizlar. Lekin juda ham kuchliroq sarguzasht bizni oldida kutyapti. Hi, brother. How are you? It's your chicken? Good. Tabaka zo'r chiqadi lekin. Good. Hey, your face anaga, Hrithik Roshan. Yeah, ismi Hrithik ekan. Qara Hrithik Roshanga o'xshaydi. Kithar chala main, kithar chala, jaane kahan main, kithar chala. So yeah, you have the choice, okay? Yeah, long as a suspended bridge, yeah. There is like the wooden one, like more scary we can say. Ah, like scary. Uh-huh. Like it moves, more wobbly. Ah, yeah. Yeah. Wow, karachi. One, more stable, you say. Karachi. Bunisi de uçsayın de yaptı, korkunçluyroq de yaptı. Bu yangi bu korkunçluymaz de yaptı. Qaysi birini tanlaymiz? Albatta bunisini. I need this one, yeah. A few moments later. Sonlar yaxshimi? Zormi?
Lekin biz kim? O'chir kerak emas kontent mantent o'chir. O'chir. Eng zo'r ushab yurish ekan mana buni. Erbol. Mana buni ushab yursa kayf ekan. Erbol. Shu ishni bekor qildik-da. Haligi bori. Anaqa shaytanatda. Pulga uchdik-da pulga deydik. Pulga uchdik-da pul kelasan bormisan? Sal ehtiyot bo'l. Qattiq usha. Qattiq usha. Uy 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 uy. Voy, ey, boshqa kontent olmayman mana. Voy, agar Afrikaga kelsangiz, Mavrikiyga kelsangiz, bu yo'ldan yurmanglar, Nargizdan yuringlar. Nargizi normal ekan. Bu vashi qo'rqinchli. Ey, mana qara qara qara. Ey, bu bolka akalar chiqib ketyapti mana ne. Bolka akalar chiqib ketyapti. Qara qani ko'rsat bolka akalarni qara. Qara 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 bolka akalarni qara. Qo'rqinchli yo'ldan o'tib keldik. Buni qaranglar, manzaralarni qaranglar. Vau. Afrika Afrika dedi-yu, lekin hamma joy go'zal. Barakalla, qarang. Buni qangi tog'i toshlar O'zbekistonda ham bor. Buni qilish juda ham oson. Uchib kelishni qara, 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 kelishni qara. Bunaqadan bu yerda bir 6-7 ta bor ekan. Qaranglar. Bemalol bunaqa joylarda o'zimizni Chorvoq tog'larida yoki bir Namanganda, Farg'onada qilsak bo'ladi. Kenaylarning peshanasiga nima qilib olgan bilmayman. Hello. Where are you from? England. Peshanangizga nima qilib oldingiz? Chelsea. You Chelsea. Liverpool. Manchester. Don't like football? Battar bo'ling. Okay, good luck. Mana bitta saudiyalik oila kelyaptikan, ulardan so'raymiz. Ittihodmikan, Hilolmikan, qaysi komandaga balet qilar ekan? Go'zal edi, qaranglar. Ya Muhammad, Ittihod, Hilol. Hilol. Al Hilol balesi ekan. Al Hilol. Your name habibi? Ahmad. Ahmad, mashallah. Ahmad Muhammad all same one name. Shukran. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Abdurrahman. Hilol. Mi Bundikor. Bundikor. Saudlar bunyodkorni Bundikor, you know bunyodkor Tashkent. Thank you. Thank you. Mashallah. Assalomu alaykum. Let's go. Saudiyaliklar. Shukran habibi, shukran. Saudiyaliklar bunyodkor komandasini Bundikor deydi. Shuning uchun Bundikor. Eng qizig'i Lokomotiv nima deydi bilasizmi? Kalamativ deydi. Paxtakorda esa Paxtakur deydi. Ketdik. Biz endi kvadratsikllarga o'tirib, ozgina adrenalin yig'amiz. Mana qon ketmoqda. Ya. Ochig'i sizlarga albatta 1 soat emas, lekin biz 1 soat haydar ekanmiz. Mana shu Rambo Terminator bizi yo'lboshchimiz, gidimiz bo'ladi, lekin rulda men bo'lar ekanman inshaalloh. Ketdik. Tezlashamiz bolalar, tezlashamiz. Oy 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 oy. Biz endi hozir
Baklarni qo'ydik va juda ham bir katta chiroyli vodopad sharshara bor ekan, o'shanga boryapmiz. Ko'rasan, hammani boshida mana shunaqa narsa bor. Nimaga bilmayman, lekin kiydirib qo'yishdi. Birinchi sharshara deb olib kelishdi. Ochig'ini aytaman, bu sharshara nanayda oldida kapeyka. Nimasini maqtashyapti, men tushunmadim. Sharshara emas, oddiy sharshara. No, thank you. Nimadir pastda chiroyliroq narsa bormi desam, yonchalik chiroyli narsa ham yo'q. Cho'milib chiqmaymizmi? Biz navbatdagi sharsharani olgani kelyapmiz. Yo'q ekan sharshara. Hozir o'shanga o'tamiz. Lekin bularni kallasi ishlamas ekan bor. Shunaqa joyga bitta shashlikxona qilib qo'ymaydimi soqoqqa o'xshab? Cho'tki qilib shashliklarni yeb, koplarni yeb, maza qilib o'tirmaydimi? A, nima deylar? Vau, go'zallikni qaranglar. Mana bu salfal go'zal ekan. Chiroyli ekan. Yengullagan yoshlik chog'imda. Hali kinolarda bo'ladi-yu. Tepadan sharshara tushadi. Hali yovvoyi ostrovda. Suda suzuk. Shunaqa joy ekan. Baribir ham nanaydi sharsharasiga yetmaydi. Rost bilan O'zbekistonda bu joy bo'lganda bu tomon mana shunaqasi ketardi, tapchan to'lardi. Bu ham tapchan, shashlikxona, konkretni mastava ham bo'lardi. Mana bitta savol qiynayapti. Suv okeanni o'rtasidamiz, ostrovda shirinmi yo sho'rmi, hozir tekshirib ko'ramiz. Shirin suv. Faqat bitta savol, qanaqa qilib Allohning mo'jizasi. Hamma tomoni okean, o'rib olgan okean, lekin orolda sharshara bor, shirin suv. Qor yo'q, muzlik yo'q, hech narsa yo'q. Ammo shirin suv bor. Bu ham bir Allohning mo'jizasi. Ya'ni shu yerlardan qayerdandir chiqadi shu bir anaqadan bir shirin suv. Ya'ni yer shari, anaqangi dumaloq yer shari bo'lsa, o'sha yer sharining o'zagida qanaqadir suvlarni yo'llari, kanallari bor. Mani o'zimni tog'am ham anaq qiladi, nima edi? Geolog bo'lib ishlaydi, yerdan suv chiqaradi. O'sha tog'amda aytishi bo'yicha o'zini katta-katta shu kanallari bor, o'sha kanallardan suvlar yuradi. Va mana shu suv o'shanaqa kanallardan chiqib kelayotgan suv bo'lsa kerak. Chunki dengiz suvini olib, mexanikadan o'tkazib, sharshara qilib qo'ymaydi, shirin suv qilgan. Lekin juda ham shirin suv ekan. Erbol, bitta kalla tashlaymizmi? Mumkin. Lekin biz tashlamaymiz, kiyimlarimiz yo'q. Timurada ikkita qiz yuribdi. Uyat bo'ladi. Ayayay, papayay. Muxlislar uchun singillar shu qizlarni ko'rsatgan bitta zoom qilib ko'rsat. Riyoz poytaxtidan ekan bular. Baxtli bo'lishsin. Men qaramayapman, ko'ryapsizmi? Xotin qaraganim yo'q lekin. Qaraganim yo'q. Biz haqiqiy kokosli suvni ichib ko'rish uchun keldik. Show me. I need show. I need this one. Buni qaranglar. Tozalashni ko'ryapsizlarmi mana? Tabiiy kokosni hozir yuvin tozalab tozalab suvini deganim. Machete qo'lidagi haqiqiy machete. Ko'ryapsizlarmi? Tabiiy yorib anaqa beradi. Erbol ichasanmi sen ama? Number 1. Alhamdulillah. This papaya. Papaya. Banana papaya. Bismillah qani. Wow, perfect. Alhamdulillah, perfect. Are you Muslim? Alhamdulillah, my name is Fazal. Fazal? Fazal Jabir Tahir. Fazal, me, Abdurrahman Fazal. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hey, adash again. Okay, how much? 75 rupees one. And it's fresh. Two 150. Okay. Do you need? Yeah, this is banana. Sweet banana? You need to put it dry. Ah, not now. Papaya.
Hey, 50 et tout là-bas. Yo, parlez français. Bien sûr, mon ami. Hey, Julie Taxi, Baba Bateau, ouais. Sia Rumbab. Ouais. Merci beaucoup. Ok. Bu kursa çıkanın. Bukhara, bıçağını koy aslan. Merci. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Hayat devam etti. Maza kılıp sarguzaşlarda kılık. Sizlerge yaktık ama ümitimiz. Kakao suyunu içip yolumuzu devam etmemiz. Demek sarguzaşlarımızın bugünkü kısmı yakınlandı. Assalamu aleyküm aleyküm aleyküm. Assalomu alaykum azizlar. Biz nima deydi? Mavrikida eng katta haligi vahshiy hayvonlar safarisiga keldik. Kasela birgalikda o'tamiz. Kaselani bugun to'liq obzor qilamiz. Kelamiz sherda og'ziga kirib ham chiqamiz. Jirafani bo'yniga ham osamiz degan umiddaman. Demak, bizdan yiroqlashmang. Biz boshladik. Afrikansk muska bo'lyapti. Uzman likkilik kılışı yoktur, ne? Afrikan manlık oynasa bu. Azlar, bana namı joy. Mavriki oralı. Mavriki memleketi. Bana biz, maşı samarıdık ya kongamız. Aeroport, kursatmam mı aeroport? Bana maşı, aeroport. Aeroport. Bas, hazır, mana. Şu yerden. Это голова Алига, обезьяна. Шырдамыз ва Маврикини атрофида мана бундай кичкене оролчалар ҳам бор. Остров ва мана шу бутун бошли мамлакат. Бизни машинамиз келди, Zebra Charlie. Машинга ўтириб жовойи табиатни зафт этамиз. Вот так. Биз сафарига boshlayapmiz. Azar Mavrikida Tamarina Golf Estate degan joyga kelyapmiz. Mehmonxonaga o'z kirib joylashamiz. Tamarina da unas mı? Tamarina. Güzellik tıkarıyorlar. Wow, hamacada gülzor. Afrika, Afrika diyeceğim de ben oylardım. Halbuki çöl, biyabansı Afrika'nın başka çeşitleri yan varken. Bu Mavriki. Şu çapaytan beri Mavritanya, Mavritanya dedim. Sal adaştım. Biz Mavriki damız. Ve hazır mekmanaya kiramız bir gelik. Azlar. Biz mehmonxonaga joylashyapmiz. Mavrikiga keldik, Mavrikiga. Oo, bu ko'rinish qarayin, bu ko'rinishda mashaalloh. Hind okeani. Dunyodagi eng katta okean bo'lsa ham, hali Tinch Atlantik okean degani bor. Pasifik, Pasifik. Maktabda o'qimaganligim menga pand beradi-da. Qaranglar. Shunday kelasiz, xonangizdan chiqasiz, bassen, bir to'g'rida plyaj. Ve Hint okeanı. Dörtte kona. Konadan şimdi düşersin de okeanına karıp gidersin. Kırgağda kalır. Uzun az geki bir aradan geki. Karay. Vahşi krasata. Endi davom etamiz. Biz choy ichgan chiqyapti tepaga. Zavtrik qiladigan joylar aytdi bo'ladi. Mavriki. Bitta narsani aytsam kulmanglar. Men shu paytgacha kelguncha Mavritaniyaga kelyapman deb o'ylovdim. Mavritaniya emas, Mavrikiga kelyapman ekan. Mavritaniya boshqa boshqa tomonda ekan. Hali internetda ko'rganda ham cho'l biyobon joylarda bu okeanni oldi ekan. Mavriki orol. Yakında Mavriki hakkında düşünüyorum. Yürü! Erbol! Yoraman leke, yoraman, okey, yoraman. Zorubamı kesin. Maşı oyunda
Ancha yoshini yaxshi ko'raman. Bu gitara ham bor. Bosa bo'ladimi? Bo'ladi. Siz uchun bo'ladi hammasi. Я родился ночью под забором. Чёрт, не майда. Я шашламас. Майда. Ворлар хакда ачылды. Hello. Demak, davom etamiz. Bizi haligi sayyohlik kompaniyaning direktorlari qayta aylanib yuribdi. Qalaysiz? Mening qizim ismi Tanya ekan, ikkinchisi Samantha ekan. Nusrat tanyapsizmi? Ha, bu nima bu? Bu shokolad emas. Muzdekkina, qo'lingiz artasi. Mayli, davom etamiz. Mavrikida safarimiz boshlanmoqda. Assalomu alaykum azizlar. Mavrikiga safarimiz davom etadi va bugun sizlar uchun butun Mavrikining tarixini so'zlab berishga ahd qildim. Shu bilan birgalikda buni shunchaki qayerdadir okean oldida turib so'zlab berish emas, balki Mavrikida juda ham mashhur bo'lgan, nafaqat Mavrikida, butun dunyoda o'zini tarixiga ega bo'lgan Leklezio'lar xonadonidan boshlamoqchiman va barcha tarixni shu xonadonning ichida yurib sizlarga so'zlab beraman. Demak, xonadonga kirishdan oldin aytib o'tay. Leklezio'lar ushbu xonadonni 1856-yilda sotib olgan va bu xonadon esa aslida 1830-yilda qurilgan bo'lgan. Leklezio fransuz oilasidan bo'lib bu yerga kelganda ushbu yerni sotib olgan va juda ham katta shakar zavodini qurib, unga Eureka deb nom bergan. Shu bilan birgalikda bu uy ham Eureka uy hisoblanadi. Aslida Mavriki juda ham issiq yurt. Bonjour. Aslida Mavriki juda ham issiq yurt, lekin bu yerga kelsangiz, aynan Mavrikidagi mana shu Moko qishlog'i sayyohlar kelyapti, o'tib ketishsin. Mavrikidagi Moko qishlog'i mana shu joy salqin, sokinlik, tinchlik. Hello. Hello. Welcome to Eureka. Thank you. Gidlik qildim. Demak, salqin, jannat makon joyda olgan. Hali mani o'zim ham bilmayman ichkarida nimalar bor. Leklezio'lar oilasi 1856-yilda bu yerda kelib, zavod qurishgan, kuchayib ketishgan, boyib ketishgan, shu darajada boyishganki, xuddi bir hozirgi neft magnatlari kabi. Endi o'ylab ko'ring, 1856-yil shakar zavoding bo'lsa va bu yerda o'sha Leklezio'larning 7 ta avlodi yashashgan. Davom etamiz. Leklezio'lar xonadoni shunaqangi bir katta tarixga egaki, ularning 7 ta avlodi yashab o'tgandan keyin 1984-yil Jak Re Marusem ismli bir inson xonadonni sotib oladi va bu yerda tarix muzeyini yaratadi desak ham bo'ladi. Haqiqatan ham bu qanaqadir jannat makon joy. Biz hozir shu muzeyni aylanamiz va shu bilan birgalikda sizlarga Mavriki tarixini so'zlab beramiz. Siz ko'rib turgan mana shu uy haqiqiy 200 yillik tarixga ega uy. Qaranglar. Spalnisimi, o'tirbaligi. Bu mebellar qaranglar. Yog'ochdan qilingan, haqiqiy yog'och o'ymakorligi shu darajada baquvvatki, buni til bilan tasvirlab bo'lmaydi. Eureka uyiga kirar ekanmiz, chiroqlarni yoqamiz. Bu manimcha ularni qizlarini yoki o'g'illarini xonasi bo'lgan. Buni qaranglar-da, bir narsani qaranglar, vau. Temirdan yasalgan. Yaxshimi yaqin kamera. Buni qarang. Temirlarga chaqaloq urilib ketmasligi uchun ikkita yonboshdan ana qilib qo'yishgan yumshoq yostiqcha. Mana. Alla bolam, shirin bolam. Mayli. Haligi likirat qo'yib, hali ujus kinolarga o'xshab qiq qilib turadi hozir. Bu yerda yotoqxona, narigi tomonda bolalar xonasi. Bu Eureka xonadonining yotoqxonasi bo'lgan, lekin bir narsani aytishim kerak, menimcha bu o'sha oila sal bo'ylari kichkina bo'lganmi deyman. Kichkinaroq ekanda kiravat. Davom etamiz. Endi kutib xonaga kirdik. Vau. Hammasi qadimiy, hattoki kitoblar ham qadimiy. Menimcha bu ochiqmikan, yopiqmikan? Abdurahmon Fozilov har narsani ochib tekib ko'rsa-da. Bitta kitobini olib ko'ramiz, qanaqa kitob ekan. Vau. Atroflari oltindan ekan. Uxti. Abrar suratlari.
Oldingi kitoblar mana shunaqangi suratli bo'lgan ekan-da. Qaray. Ne qilasiz? Rasmini ko'rish uchun bunday ochasiz bo'lmasin. Mayli, ko'rmay qo'ylik, sal plus 18 ro joyi bor ekan. Yapamiz astagina. Bitta narsani meni hayron qoldirdi. Xonadon haqiqiy bir qadimiy ustuq deyman, Xitoydan keltirilganga o'xshaydi mana bu idish. Qaray. Bu shunaqangi bir xonadon muzey ekanki, boshqalarga o'xshab axrana, kamera yashilgan emas. Hamma narsa tabiiyligicha qolgan. Hattoki mana buni oynalari ham yo'q ekan, qaranglar. Tarantaran, tarantaran, oynalari ham yo'q. Xonadonni kutubxonasi, juda ham ko'p kitoblar va Larusi bir bola bir bola. Ana. L'Illustration, o'sha paytdagi jurnallar ekan, qaranglar. Biz hali sizlarga Mavrikiyani tarixini aytib bermadik. Hali Mavrikiyani tarixi oldimda turibdi. Boshqa xonaga o'tamiz. Keyin davom etamiz. O'sha paytlar hammamiz bilamiz, savdo-sotiq ishlari Xitoy bilan kuchli bo'lgan. Shu sabab devorlarda qarang. Bu uyni sotgan o'sha oila hamma narsasi bilan sotib ketganda, qarang. Xitoyda o'sha davrda qanaqadir matosi. Lekin shovk ekan. Shovk o'zbekcha nima bo'ladi? Sen bilmaysan-a? Shoyi bo'ladi. Mana bu joyda ko'rsatmoqchi sizlarga. Ha, bu oila juda ham bir Xitoyni sevgan ekan. Bir narsani aniq ayta olaman. Mana mana shu idishlar juda ham qimmat turadi. Juda qimmat turadi. Bu idishlarni o'sha davrdagi qadr qiymati bilan kelib chiqib. Mana yana Xitoy videosini ko'rsatdim. Aynan Xitoyda chinnilari. O'sha davrda Xitoy haqiqatan ham bo'lishim bir rivojlangan, texnologiyasi kuchaygan bir mana shunaqangi eksport narsalar kuchaygan bo'lgan. Biz hozir nima bo'lsa bo'ldi, shtraf qilishmasa, kimdir kelib qolmasa bo'ldi, bitta idishni olib ko'ramiz. Arqasida yozmagan, hech narsa yozuv yo'q. Endi o'sha paytlari markirovka, parkirovka qo'yilmagandi. Hozir mana shu idish bilmadim, necha ming dollar turishi mumkin. Og'ir bizga. Kinolarda ko'rasan, bir paytda katta-katta anaqalar sindirib qo'yadi, parod qilib. Tegmaymiz, kimdir kelyapti. Davom etamiz. Bu endi mehmonxona. Mehmonxonalik bilim turibdi. Bu yerda o'tirishgan mehmonlar bilan yoki o'zlari choy ichishgan. Bu tomonda ularda ofisi bo'lsa kerak, to'ppa-to'g'ri. Ofisi peregovor qilishgan, suhbatlar o'tkazishgan. Bir tonna shakar, ikki tonna shakar, 10 tonna shakar hujjatlar qo'l qo'ygan. Mana bu yerda esa dam olishgan. Royal. O'sha davrda, lekin bu odam haqiqatan ham Xitoy anaqasiga juda ham bir qiziqqan odam bo'lgan ekanda. Bismillah. Hozir tarixga qo'l tekkizamiz. Ishlidimi yo'q bilmaymiz. Pishibdi. U bor ekan-a? Bittiktas mash qopdi. Ko'rdinglarmi? Uy, simlarimiz uzilib ketganini qara. Ne qilamiz? Bechoraning simlari hinasi ko'ryapti. Lekin mana bu yerdagilar ishlayapti ekan, qarang. Mayli. Lekin bratga konkretna havasim keldi. 7 avlodi mazza qilib yashagan xonadon ekan. Qarang, tog'ni qarang, tepadagi bulutlarni qarang, tabiatni qarang. Mavriki qaynoq bo'lsa ham, lekin bu joy umuman tabiatga boy joy ekan. Mayli. Bratni damini berib turamiz. Mavriki 16-chi asrning boshida, ya'ni shu 1510-chi yillarda Portugaliyalik dengizchi Diego Fernandes tomonidan topilgan va
ushbu umuman jon bo'lmagan haligi neobitaymi ostrov dedi-yu, zabt etilgan va portugaliyaliklar o'ziniki qilib olishgan. Shunchaki Fernandes tomonidan bu orolga Sishna deb nom berilgan. Sishna nimani anglatar ekan? Mayli, hozir biz sizlar bilan Bratga tegishli bo'lgan katta va go'zal sharsharalarni ko'rishni boshlayapmiz. Davom etamiz. 1590-yilga kelibgina bu orol normalni hayot kechirishni boshlagan. Qanday qilib bismi? Gollandiyaliklar bu yerni egallashgan. Va oradan yillar o'tib 1638-yilda gollandiyaliklar bu yerga o'zini ishlab chiqarishini yo bir narsalarini joylashtira boshlashgan. 1638-yilda bu yerda birinchi inson tug'ilgan. Chunki o'sha bir paytlar portugallar ochgandan beri shunchaki ochgani ko'rib ketgan bu yerda hayot bo'lmagan. Faqatgina gollandlar portugallardan olib qo'ygandan keyin bu yerda o'zlarini koloniyasini ochishgan va bu yerda birinchi bo'lib tug'ilgan inson farzandining ismi nima edi? Simon van der Stel. Va o'shandan keyin bu yerda gollandiyaliklar tomonidan shakar qamish ishlab chiqarish boshlangan, chunki bu yer issiq, klimati yaxshi, qor yo'q, boshqa narsa yo'q va shakar qamishni juda ham katta hajmda ushbu Mavrikiyada ishlab chiqarishgan va hozirgi kunga kelib oradan 400 yil o'tib ham bu yerda shakar qamish ishlab chiqarish birinchi navbatda turadi va bu yerda juda ham ko'p turli tuman shakar qamishning sortlari bor. Yiqilib tushmagin. Astaro yur ukajonim, sen bizga hali kerasan. Bu yerdagi aholini soni 300 ta bo'lgan, o'sha 1670-80-yillarda va undan ko'paymagan va 1710-yilga kelib bu yerda birorta ham odam qolmagan, ayniqsa birinchi bo'lib oroldan gollandiyaliklar surgan. Bechora qullar qolib ketgan bo'lishi mumkin, bu haqida aniq ma'lumotlar yo'q, chunki qullar yuzlab Madagaskardan olib kelingan bu yerda shakar qamishlarni ishlab chiqarish uchun. Nimaga deb o'ylaysiz? 1710-yilda hamma bu oroldan qochgan. Savol. O'ylang. 1 2 3. Bilmadim, topdingizmi, topmadingizmi? Bu oroldan ularning hammasini qochib ketishiga sabab kalamushlar bo'lgan. Ha, o'sha katta-katta kalamushlar. Chunki bu yerga Yevropadan kelgan katta-katta savdo kemalarida kalamushlar kirgan va bu yerda bir-biridan mazza qilib ko'payishni boshlagan va butun orolni kalamush bosib ketgan. Shakar qamish ishlab chiqarish iloji yo'q. Hammasi katta xolasini ko'rib Uchqo'rg'onga ketib olgan. U ilon deb o'ylabman, ey, mana uzoqdan ko'rgan. Tovba qilm, tovba qilm. O'xshar ekan, sal qo'rqdim ham. Oradan 5 yil o'tib kalamushlar yo'q bo'lganmi, nima bo'lgan bilmadim. Hech kim orolda qolmagandan keyin, orolga na gollandiyaliklar, na portugaliyaliklar ega bo'lmagandan keyin 1715-yilda fransuzlar orolga kelishadi va egallashadi. Unga El de France deb nom berishadi. El de France qanchalik go'zal ism. Biz sharsharani ko'rgan ketyapmiz. El de France oroli bo'lgan bu yer qachonlardir. Yaxshi kontent uchun odam nimalar qilmaydi? Demak, fransuzlarga keldik. 1735-yilga kelib fransuzlar bu yerda ishlab chiqarishni, katta-katta portlarni rivojlantirishadi va 300 ta aholidan son 1000 taga yetadi. 1000 tadan 800 tasi madagaskarlik va afrikalik qullar bo'lsa, o'sha shakar qamish plantatsiyada ishlaydigan, 200 tasi esa yevropalik oq tanlilar bo'ladi. Biz sharsharaga ketyapmiz. Sharsharaning ovozi juda ham yoqimli. Rostini aytaman, mana shu Evrika uyining egasi brat vabshe jit qilgan ekanlar. Pastda sharsharalar, tepada uy, mana bunaqangi manzaralar, daraxtlar. Ochig'ini aytaman, agar siz dam olgani bormoqchi bo'lsangiz, qayergadir, bilasizmi, haligi megapolisga, tam har xil Dubay, Pubay, Tailand, bidish, har xil bo'lgan bo'lmagan harom xalishlarga emas, mana bunaqangi joylarga, ekzotika joylarga, televizorda ko'rsatmaydigan, internetda ko'rsangiz ham o'sha haligi his qila olmaydigan joylarga kelib dam oling, maza qilasiz. Erbol, sen orqaga qarab yurib ketyapsan. Iltimos, o'zingni ehtiyot qilgin. Uylanmagansan hali, uylanmagansan. Birinchi waterfall chapga, 2, 3 va 4 o'ngga. Birinchi bo'lib birinchi nisalarga ko'rsatamiz qanaqangi bu sharshara ekan. Demak, Madagaskardan 900 km uzoqlikda bo'lgan bu Mavriki
hozirgi kunga kelib 1 million 200 mingta aholiga ega mahalliy aholi va shulardan keyin yana bitta kichkinagina orolchasi bor, Rodriguez orolchasi va Mavriki mamlakatining umumiy hisoblagan kilometrajida 2000 kvadrat kilometr. Oba! Erbol, ehtiyot bo'l. Bir Я буду сыр. А он айнем бір. Бір бол. Сен керексен. Сан шып кетсенем, қолындегі аппарат шып кетмесін. Демек, 2000 квадрат километр дедім Маврикіні. Немеді бөлесіз? Өзбекистан, нечі квадрат километр? Бір, екі, үч. 448 мин квадрат километрден ашық Өзбекистан құдуды. Гөзәлік. Bunaqa va bundan ham chiroyli sharsharalar oldida to'rttasi kutyapti. Hozircha bu sharsharadan bahra oling. Fransuzlarga qadar bu yerda faqat tamaki, shakarqamish va paxta plantatsiyalari bo'lgan. Fransuzlar qo'liga orol o'tgandan keyin bu yerda paxta, shakarqamish, kofe va juda ham ko'plab boshqa mahsulotlar yetishtirila boshlagan va albatta bularning barchasida vahshiylarcha qullar kuchidan foydalangan. Juda ham ko'p qullarni bular nafaqat Madagaskardan olib kelishgan, balki Britan hamda Normandiya provinsiyalaridan ham olib kelingan kolonistlar bilan fransuzlar o'z hukmronligini yurgizishgan va bu yerdagi qullarni ishlatib, qiynab, azob berib, foyda ko'rib o'zlari Fransiyalarda mazza qilib yashashgan. 1802 yildan 1810 yilgacha Mavrikini, ya'ni o'sha paytdagi El de France'ni Charles Decan boshqargan, ya'ni shu raisi bo'lgan. Bu Decan sizning institutdagi dekan emas, balki fransiyalik general gubernator Charles Decan bo'lgan. No, o'sha yillarda Fransiyani mana shu Ost Hindiston, ya'ni Hind okeani atrofidagi oroldagi qurolli kuchlari floti borgan sari kuchsizlanib borgan va Angliyaniki juda ham katta kuchga ega chiqa boshlagan, ya'ni tarozi Fransiyadan Angliya qo'liga asta-asta o'tayotgan bo'lgan. Charles Decan bekorga general gubernator bo'lmaganligini isbotlagan nimaga? Qurolli kuchlari va floti bo'lmasdan turib fransiyalik plantatorlar o'zini qullari va shu bilan birgalikda bir narsani eshiting. Piratlar, ya'ni qaroqchilar yordamida orolni inglizlarga bermagan va fransuzlar porti bo'lib uzoq davr mobaynida qolgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sakrimiz, ehtiyot bo'lamiz. Ana, bismillah. Sakrab oldik. Sharsharani ko'rsatdik. Sharsharani ko'rsat. Bir cho'milarmidik? Nima dedinglar? Shu o'rinda yana bir narsani aytish kerak. Qanday qilib davlat odami, general gubernator Charles Decan qaroqchilar bilan til topgan? Shunday qilib, u qaroqchilarga Angliyani savdo kemalariga bemalol hujum qilishlari uchun bu yerda sharoit yaratib bergan. Ya'ni qaroqchilar kemalarini bu yerda qo'yishgan, dam olishgan, ovqat yeyishgan, zapravka qilishgan, keyin bu yerdan yana o'sha angliyalik savdogarlarga hujum qilgani chiqishgan. Shu sabab bu yerda qaroqchilarni uyiga aylanganligi uchun qaroqchilar yordamidan bemalol foydalangan, bu ikki tomonlama naf keltirgan biznes bo'lgan. Kontentni tasvirga tushirish davom etyapti, lekin biz ham odammiz, 2 soatdan beri charchadik. Delsterdan icha olaylik. Bismillah. O'zingizni ham ko'rsat. Charles Decan u bu orolni 8 yil boshqargandan keyin oxir oqibat mag'lub bo'ladi. Orolni juda ham katta qo'shin to'plagan. O, sayyohlar keldi. Orolni juda ham katta qo'shin to'plagan Angliya floti egallaydi. Charles Decan'ning jasorati, uning martligi, uni ko'rsatgan endi harbiy kuchlarini hurmat qilgan holda Angliyalar uni qatl etmaydi va o'zini kemasiga mindirib Fransiyaga
qaytarib yuborishadi. Where from? Where from? Where from? France. France. Merci beaucoup. Uzbekistan. Merci. Comme c'est, je n'existe pas. Je vis Aïcha comme tu t'es de quoi. Oh, oh, oh. Aïcha. Aïcha. Good. Oh, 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 oh. Yangi o'ynayapti. Ayt. Hoy. Ya shu joyini olmadingmi? Zo'r o'ynatdi. Es. New and now Uzbek. This France, now Uzbek. G'ayra g'ayra dam badam. Orom jonim san mani. G'ayra g'ayra dam badam. Shirin zabonim san mani. Merci beaucoup. Allez va. Ketdik. U sherlarga boramiz. U sherlarga boramiz. Mayli sen kema. Xavfli joylarga. 1810-yilda fransuzlarni mag'lub etgan angliyachanlar orolni Britaniya aytaylik hukmronligiga aylantirishadi va Britaniya koloniyasi bo'ladi. 1814-yilda Parijda ushbu orolni rasman nimadir sakrab o'tib ketdi. Rasman inglizlar o'zini koloniyasiga aylantirib, hujjatga qo'l qo'yib, pechat bosishadi. Davom etamiz. 1814-yilda Angliyaga, ya'ni Fransiyadan Angliyani kolonizatsiyasiga o'tgan paytda orolda taxminan 70 mingta aholi yashagan. O'ylab ko'ring, 70 mingta aholidan roppa-rosa 50 mingtasi, ya'ni 50 mingtasi qullar bo'lgan. Faras qilyapsizmi, 50 mingta qulni fransuzlar ishlatib kelgan va Angliyaga o'tgandan keyin bu yerda yana ham bir rivojlanish bo'lgan, kuchayib ketavergan, borgan sari va 1835-yilga kelib qullik atmen bo'lgan. No, o'sha yil davrida, ya'ni o'sha 1814-dan 1835-yilgacha qullar yana ham ko'payib taxminan 77 mingta qul bu yerda ozod bo'lgan. Endi menimcha qavs ichida ozod bo'lgan, bu yer yana Angliyaning hukmronligida qolgan va qullar yana o'sha ishlarini qilgan, faqat ular ozod qul hisoblanishgan. 77 mingta qulni bitta mana shu orolda o'zida Angliya ishlatgan va buni qachonlardir Portugaliya boshlab bergan. Davom etamiz. Safarimiz davom etadi. Mana shunaqangi joylardan o'tib sizlarga kontent ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Demak, 1830-yilga keldik va uni Mavrikini inglizlar egallab oldi. Inglizlar egallab olgandan keyin o'z-o'zidan nima bo'ldi bu yerda? O'z-o'zidan o'zining koloniyasi bo'lmuş Hindistondan bu yerga yana odamlarni olib kela boshladi. Va 1830-35-yillarda bu yerda soni nechta bo'ldi, bilasizlarmi? Bu yerdagi odamlar soni 300 mingtaga aylanib ketdi. Ya'ni uni aksariyatini hindistonliklar tashkil qildi. Shu uchun hozir mehmonxonalarga borib yurganimizda o'sha davrdagi kanalizatsiya emas, kolonizatsiyadan qolib ketgan ota-bobolarini qiz o'g'il farzandlari hozir bu yerda mehmonxonalarda va ko'chalarda o'zini hayotini kechyapti va ozod yurt sifatida yashashyapti. Asosan juda ham ko'pi hindistonliklar. Bu yerda asl tub haligi Amerikada hindular bor, unaqa yuradigan aholisi yo'q. Bu yerda o'sha portugallardan boshlab olib kelingan Madagaskarda odamlari, endi Xitoy, Xitoyda odamlari, Hindistonda odamlari, o'sha uchun bu yerda mix bo'lib ketgan. Lekin bir narsani aytishim mumkin. Haligi bir xil mamlakatlarga borsangiz, qizlarini, bolalarini ko'rsangiz chiroyli bo'ladi. Bu yer ozgina boshqacharoq ekan. Davom etamiz, ketdik 4-chi sharsharaga. Nima bu? Mana o'qiylik-chi. Way closed, yo'l yopiq. Have a nice day. Temporarily closed for mountains. Yo'limiz yopiq deyapti tog'dan. Nima qilamiz? My name is Abdurahmon, yoqib borib ko'ramizmi? Yoki hazillashmagan yaxshimi?
hazırlaşmagan yaxshi. Din bo'lib uylanmagansan san, ha? To'rtta indeks ushib olib, ha? Paka paka paka. Hali qanaqalar bilan, kapiyolar bilan, qilichlar bilan uni otib qolsa, ushabgan ikkalamiz oyoq-qo'limizni ona qilib bog'lab qo'yib, shashlikka olib borsa, bitta reklamani ko'rganmisizlar? Har qanday zulm ham bir kun emas, bir kuni tugaydi. Uzoqqa bormaymiz. 12 mart kuni 1968 yil Mavriki o'zini mustaqil yurt deb e'lon qiladi. Xuddi bir paytlari 1991 yil 31 avgust kuni O'zbekiston mustaqil deb e'lon qilingandek, 12 mart kuni 68 yil Mavriki o'zini mustaqilligini e'lon qiladi, lekin qirolicha Yelizaveta II bu yerda baribir ular uchun qirolichaligicha qoladi. Xuddi hozir masalan Avstraliyada ham o'sha Angliya qirolichasini tan olishgandek, bular ham angliyaliklarni tan oladi va o'zini qirolichasi deb biladi. Mavrikiga safarimiz davom etadi. Qiziqdan qiziq xabarlarni oldinda kutyapti. Uzoqlashmang. Hello! Welcome! Dangerous! Take care! Hello, where are you from? France, merci beaucoup. Oh, I have 1 minute. I have good chocolate from Uzbekistan for you. Wow, it's very good. No allergy, no chemical. This is all original for you. Merci. And one more for Princess. Hello. I'm from Uzbekistan. Take care. Take care. Where are you from? Wow! Bye bye! Bye bye! Merci bye bye! Bye bye! Bonjour! Merci, merci! Yaxshi bir qo'ygan ekan. Erbol, buni senga beramizmi? Alhamdulillah, inson to'g'ri yursa, albatta uni Alloh o'zi qo'llab-quvvatlab rizq beradi. Mana mana shu Strobar kompaniyasi, Delser kompaniyalari bizning safarlarimizga yaqindan yordam berishadi. Undan tashqari juda ham ko'p boshqa homiylarimiz bor. Bu Seven Saber kompaniyasi, Double Coin avtomobil shinalari, qarang, ushlab yurishga zo'r ekan. Double Coin avtomobil shinalari va albatta bizning milliy brendimiz Artel. Olg'a O'zbekiston. Qolgani kapeka. Ushbu oilaning oshxonasi. Mana bu uning umumiy ko'rinishi, mana bu surati, o'sha davrdagi surati va bu yerda o'sha davrda boy oila yashagan uchun bu yerda uning xizmatkorlari bo'lgan va o'sha davrda mana this is for coffee machine, yeah, coffee. Coffee machine, yes. And the big one also is one for coffee. Where is? The big one there. No, the big one. The down. Ah, down. This. Yes. Ha, bu coffee machine emas, o'zimiz keliyum da bu. Qaranglar. Tikuv mashinkalari, tikuv mashinalari, o'sha paytda ovqat pishiradigan pechlari, qozon idish tovoqlari, tog'aralari, ya'ni o'sha oila bratan vashe mochni bo'lganlar 1000 уже esidan chiqib ketib qoldi. Nechinchi yillar yashagan odamdi? Dazmolni qaranglar. Dazmolni albatta ko'mirdami, u bu narsada qizitib yo bir narsa qilib, keyin olib dazmol qilishgan o'sha paytlarda. Bittasini olib ketsa nima bo'lar ekan mashina? Kim bilib o'tirdi? Bu esa Akfa chiroqlari. Ketdik. Mavriki fuqarolariga 149 ta mamlakatga vizasiz borish mumkin. Juda ham ko'p. O'zbekiston menimcha 60 talar bo'ladi. Mavrikiga keladigan fuqarolarchi, masalan, kimlardir umuman vizasiz kelib, katta xolasining uyiga kirganda kirib ketishi mumkin. Kimlardir esa shunchaki vizani kelgan zahoti oladi. Bir kam bir 5 6 ta mamlakatga umuman kirish mumkin emas bu yerga. Hatto ularda pasportni ham tan olmaydi. Rostini aytaman, esimdan chiqib qoldi. Yaxshilab ma'lumot olgandim, lekin bittasi Turkiya. O'ylab ko'ring, Turkiya pasportiga Mavriki viza bermas ekan. Opamizni qaranglar, qo'l hunari bilan nima qilishyapti. Qoida. Mana shu haliga aytib o'tganimizdek, hindular kelib qolgan-ku, ota-bobo kalonlari. O'shalarda nevara-chevara evaralari shular bo'ladi. Mavriki haqida qo'limizdan kelgancha ma'lumotlarni berdik, qaranglar. Tramvaylari bor, go'zal. Mavriki
Ha, o anita qurolli kuchlarning kemalari ham turibdi. Mana bu yerda o'sha birvaytlar Hindistondan bu yerga qul bo'lib kelgan, lekin vaqt o'tib o'zi mana farzandlari, nevaralari mana shunaqangi premier ministr bo'lgan 2000-yilda olamdan o'tgan ekan, juda ham bir zo'r odam bo'lgan ekan. Mavriki uchun juda ham ko'p yaxshilik qilgan ekan. Demak, Mavriki pul birligi, Mavriki rupiyasi hisoblanadi. Nimaga endi rupiya deyilgan? Mana shu birvaytlar Hindistonni juda ham beta bosib ketgan. Hindiston davlatida juda ham hayot qiyin bo'lgandan keyin Mavrikida yangi hayot, yangi mamlakat deb juda ham ko'p ko'chib kelishgan. 149 ta mamlakatga Mavriki pasporti vizasiz kira oladi yoki o'sha kirgan zoti vizasini oladi. Mavrikiga esa juda ham ko'p mamlakatlar umuman vizasiz kelishi mumkin va yoki aeroportga kelganda bizga o'xshab bepul viza rasmiylashtirishi mumkin bo'ladi. Bor yo'q 3 tami 4 ta mamlakatga viza bermas ekan, hattoki ularning pasportini tan olmas ekan. Shu mamlakatlardan bittasi Turkiya Respublikasi. Kulgili ya. Mayli. Mavriki 1 million 200 nechidir mingta aholisi bor butun mamlakatiga. O'zbekistondan nechta edi? 30 nechidir millionta bo'lib ketdi-ga. Kilometrajlarni aytib o'tdik. Mavriki bor yo'g'i 2000 kvadrat kilometr, O'zbekiston esa 428mi 400 yo'q 448 ming kvadrat kilometr. Shu joyda tugatamiz. Mavriki haqida ma'lumotni qo'limizdan kelganicha berdik. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Qaniylar, sog' bo'lsin. Hali safarlarimiz ko'p. Oldinda bizni Indoneziya kutyapti, Qatarda Osiyo o'yinlari kutyapti. Undan tashqari juda ham ko'p yangi va yangi kontentlarni Mr. Fazilovda kuzating. Yoqqan bo'lsa sizdan like, yoqmagan bo'lsa uzr. Sog' bo'lasizlar.